Salom dostlar hammaga. Hozir bugun sizlar bilan mavsumiy missiyani bajaramiz. Ya'ni bu hozir keldi, har sezonda keladi bu mavsumiy va davomiy missiya hisoblanadi. Mana bu social bo'limiga o'tsalaring, mana shu ikkita odamchalik joyda, mana shu joyda bor bu missiya. Mana bargainer degan missiya bo'ladi bu. Ya'ni buni ma'nosi shu bitim, kelishuv, savdolashuv degan ma'noda keladi o'zbekchasiga. Ya'ni bu narsalarni shu ayirboshlab sheriklaring bilan kelishishlaring kerak. Mana shu missiya bo'ladi, mana ko'rib turibsizlar, ochkolar beriladi. Sovg'alar ham arzimagan bo'lsa ham, har holda yaxshi sovg'alar. Mana shu joyga keldi, mana shu joyga kirsalaring, mana shu kiyimlar hammasi bular skidka qilasizlar, do'stlaring bilan ayirboshlab ko'rishlaring mumkin. Mana shu joyga bossasizlar va kirganlaringda mana bunday beradi sizlarga. Sifatida va buni sizlar shu klanga, mana shu do'stlaringga, mana shu joyga bosib do'stlaringga yuborasizlar, ya'ni taklif qilasizlar. Erinmasdan hammasiga bosib chiqsalaring bo'laveradi, yanada yaxshi bo'ladi. Juda ham oson missiya, lekin bu tez tugab qoladi, ya'ni bu mavsumiy missiya hisoblanadi. Mana shu tepasida vaqt bor, mana shu vaqtdan keyin bu tugaydi bu missiya. O'shanga buni bajarishga ulgurib qolinglar. Mana har bitta o'sha kelgan missiyalarga bossasizlarda do'stlaring bilan ayirboshlaysizlar, savdolashasizlar. Mana sizlar 3 kun vaqt bor ekan bu missiyani bajarishga. Mana bu yerda mana do'stlaringdan kelgan mana shu narsalar, skillar bo'ladi. Ya'ni sizlarga do'stlaring tashlagan bo'ladi. Mana shunaqa kelishasizlar. Do'stlaring bilan ayirboshlagandan keyin yana o'sha joyga kirib tekshirib ko'rishlaring mumkin. Ya'ni nimalaring ko'payadi mana shu yerda bajargan missiyalaring. Hozir bizniki ko'paygani yo'q, chunki hozir endi do'stlarimga tashladim. Ular keyin ko'rgandan keyin baribir vaqt kelib tashlaydi. Xullas do'stlar, mana shu missiyani bajarib ko'ringlar. Juda ham oson missiya va 3 kun vaqtlaring bor. Albatta bu mavsumiy va davomiy missiya. Bir oy yoki bir yilda bajariladigan missiya emas. Uzoq vaqt davomida bajarasizlar, lekin har holda yaxshi sovg'alar beradi. Hammaga omad.